Hurmatli obunachilar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Isuzimiz 13 tentovka tayyor, shturka tepasi akalar. Zavodga yo'q bo'lgan, CNG bosilgan ponni ya bunga ham. Ponni CNG qilingan. 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Zavodskoy? Yo'q, yig'ilgan. Yig'ilgan Isuzi ekan mana. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Avtobus so'raganlarimiz bo'lsa, mana Isuzi avtobusidan ham ko'rsatib olamiz. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Qo'qon mashina bozoridamiz. Isuzi so'raganlarimiz bo'lsa, CNG'sidan, yasalganidan, hammasidan bir mashina cho'mka qilib keldim. Agar ma'qul kelsa, qaysi bir ma'qul kelsa, o'shanga bemalol telefon qilib, ma'qul kelganiga aloqa qilsalaring bo'ladi. Naqd pulga ozmoz yetmaganini kelishtirib beraman deganlar ham chiqib qolyapti. Borini ruxsat berganlarini olib sizlarga ko'rsatib o'tdik. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar akalar. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidka e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilo uchun vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi. Gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyada Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida metro orqali dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Hurmatli obunachilar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Isuzimiz, ya'ni yasalgani bu aka. To'g'rimi? Yasalgan. Xolasangiz, mana shu holatda xarid qilishingiz mumkin. Xolasangiz, mana buni olib qolasan. Termizmi nima deydi buni? Butka. Butkasini yechib olib qolaverasiz. Shassi holatida ham turaveradi akalar. Ana shu holatda ham xarid qilishingiz mumkin. Tayyor mashina, pul topar. Hech qanaqa kamchiligi yo'q, rasxoti yo'q. Qancha yurgan o'zi bu? Bilmas yurganda. Yurgan bilmaydi aka. Xullas Isuzi akalar. Rolegolovkasi bor, pulligi, nimchi xol, balonlar yangi. Eng qizig'i aka. Mana. Gavi olayken. Hoşum çakıp taylargen puşturgen saken de. Bak otur abi buluş için. Hani açın ki? Numur yan bak şey. Tu ha? Nolu tız mı? Oh. Bana göreyler. Lüküyen var eken tepede işte ha? İşte lüküler var eken. Isuzi 5 tonlu hale gekeler. Bu kubası ne iş tonlu? Bu zavatsız koymak ya bu? Kubaya mı? Şu zavatsız koy bilen bırakıl mı? Kulbe koy hadi. Ana. Ali de kolla bize telefon kılıyla. Narkını geliştiri bir adak yalnız. Gelin de bırak. Narkı 23 mi mi bunu? Narx qancha? 23? 22 ming. Kami bor. Kelishasan? Dokumenti qanaqa ekan? To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Bo'ldi. 22 dan tushib berasiz, hali narx qilgan yo'q. Yoqildimi? Xolasi mana shu holatda qoladi. Xolasi kuzbini yechib olib qolasiz, faqat shassi holatda ketadi aka. Metan ham chida qoladi shunda. Unda qancha berasiz? Kelishamiz. Uni ham kelishasan? Bo'ldi, ya'ni chekkada. Videonun chekkasida turibdi holati. Mana shu holatda ham xarid qilishingiz mumkin ekan. Agar mag'oda termizingiz bo'ldi-on bo'lsa. Telefon nomerlar 90lik 556 556 1069 1069 raqamiga chiqaverasizlar akalar. Qayerdiki bu? Qo'qon shahar. Qo'qon shahardagi. 13 tentovka tayyor, shturka tepasi akalar. Zavodga yo'q bo'lgan, CNG bosilgan ponni ya bunga ham. Ponni CNG qilingan. 150 litrlikda 2 ta metani bor akalar. Balonlar yaxshi, rasxod qilmaysiz. Chexoli, pullik, pullik yo'q, lekin shunaqa ekan mana. Yurgani qancha aka buni? Ya bu ham bilmaysiz buni. Yurgani ishlamaydi-da. 35 ming. 335 ming yurgan mashina. Gap yo'q. Ya haligi terilgan bo'lsa aniq bo'lmaydi-ku. 335 ming yurgan. Ha, o'ziniki. Mana. Bo'rtli tentlikda endi bu aka. Restashlar yurtda aka, kecha Navoiydan keldim, xudo xolasa. Navoiydan? Ha. Ha, viloyatdan, ha? Ha, qilyapti aka ishda. Ishini ham berasiz? Ha, ishini ham beraveradi. Bo'ldi. Ana edi shekil. Ish. Edishni tushunasizmi? Edish deb. Edish ham bir o'ramaga oladigan odam bo'lsa. Bo'laveradi. Aka, bu nechi kuba endi bu? 26 yarim. 27 tashda.
Bu uzun mu lan ondan kaç şundan? Ya bunlar uzun. Uzun gerek. Kim kokşa yapıyor? Bu bizi diyemekken belki. Lekin bu zavatsı koyma mı? Kaçlar? Bana bu. Bu mu? Ha bu orta zavatsı koydu mu lan onu butkası? Kamchiligi o mashinadagi, ha? Ha, kamchilik. Hozir ham ishga chiqib ketaveradi. Ha, hozir ham ishga chiqib ketaverasiz. Bugun olib oldim bo'lmasa, hali ko'zim ishga chiqamanda-da, balki. Ha. Nech pulga beryapsiz bir aka? 32 deyapman aka. Aha. Kelishamiz. Yil 13. Yil 13. 32 ming kami bor. Shunda kami bor, ha. Qancha endi? 25 ming. 25 minge, eğer özüm hem alırım. Ya şimdi ben sorayım ben de, ha, bu bazar bu, ha, ki. Yok, bu meyde, ki. Belen tırak, münce atırafı da değil mi, ki? 30 tepesi de bitti, ha, 30 tepesi de. Şimdi bana, siz ayıp koyduğunuz, hesabını oladı. Çünkü tabi, makul kez de telefon kılıyor, ha, doğru mu, ha, ki? Telefon numarayız. 94. 94. 394. 394. 97-95. 97-95. Kayırdaki maşın, ha, ki? Korgan. Yani Korgan, ha, ki. Ne iş tonla bası yapsa, ki? 8 tonla çayfırladım, ha, ki. Korozga şimdi de bu, ha, ki? Pirvalda açı. Pirval, şu pirval götürdü mü? 8 tonlar bu lan. Bu oldu. Tormuzla yaşmış mı? Yaşsın mı? Bu oldu. 18 değil ki abi. 19 akandı başta. Ho. İsuzi soruydu akılarımız mesela. Lekin dek mitte bebi İsuzi. 18 buladı doğru mu? Nema raskotu bu araki. Başı deyip bul balayla bunu. Raskotu yok mu? Motor, karabka. Hadi o joyda. Bu 120 bittali o atkı çüge. Uşundan akın. Sinci bas doğru mu? Bu oldu. Bilmez mi atkı çünü? Ha, 120 bitta otishi bo'ladi aka. 150 mi, 150 deyshi. 120 bitta. Balon 100% yangi. Balonlar yangi qo'ygansiz, ha? Ha, 100%. Bo'ldi, 4ta 100 talik. To'qlar uzilib ketdi. Mana. Zapaskasi ham bor ekan, aka. Mana. Mana chiqarasiz. Qo'shimcha radiatorim bor, mabodo pirovalga chiqib turganingizda qizsa qo'shib olasiz. Ishlab ketaveradi. Yurgani qancha aka buni? 500 ming. Gilamlar hisob qo'ysak aka, ha? Yo'q. Tapishganda yetib chiq deylaganda. Bo'laveradi. Qancha so'rayapsiz endi? Qanigasi? 35 ming. Kami bor. Keliştirib berasiz. Hech qanaqa kamchilik yo'q dedingiz. Bittasi laboy xolos ekan, ha, endi. Chizilib qo'ygan. Endi mana shu holatda minsa ham bo'laveradi-yu. Mabod almashtiraman desa, asl almashtira. Qolgan joy yaxshi. 700 mingmi? Ha, qo'yib berasiz o'zingiz, ha? Ha, qo'yib beraman. Nechta tonna bosyapsiz endi pervalga aka buni? Yuk. Endi 5 tonna, 6 tonnadan ham oshiqdim bo'ladi. 6 tonna ham haydayapsiz. Ha. Chiqib ketyapsizmi pervalga? Qizib, pizib ketmayapti, ha? Bular trubo yo'q qizim endi. Bo'ldi. Telefon nomer. Senjidan nimasi balan? Telefon nomer. 91 91lik 674 674 6157 6157 4ta 100 talik 400 yuradimi 500 yuradi 500 yuradi 400 kami 400 ko'pi 500 dalinda 500 haydaverasiz ha bemalol hozir kamchilik yo'q ekan nima ish qilyapsiz o'zingiz hoji bo'l Toshkentga qatnab qanaqa yuk bo'lsa tashiyapsiz ha bo'ldi mabodo pervalda qizsa qo'shimcha radiator ham qo'yib qo'ygansiz aka telefon nomer aytdingizmi bo'ldi bozorni bersin 2017 yilda ishlab chiqarilgan zavodskoy yo'q yig'ilgan yig'ilgan Isuzu ekan mana tak metani 2 ta 150 talik ha qanaqa 2 ta 150 talik zapaska bor mana mana chexoli orqasida joy mana Aka konditsioner ham ishlaydimi? Qo'ysa ishlaydi. Ha, qo'ysa ishlaydi. Qo'ysa ishlaydi deyapti. Etta shuni ko'tarasiz, shuni ko'tarasiz ochiladi akalar. Mana 150 talik. Chiroyli qilib bitta rammi, ikkita rammi, mana 3ta. 3ta ramma qilingan ekan. Mana Görüyorlar. Haydi orası da kaka bu seki tur hadi. Bana. Görünüşlere.
17 ekan zatoyli. Aka motor qanaqa bunda? Senji motor. Buni senji qilingan? Hamma yo'q senji. Hamma yo'q senji. Shunchami zashta qilingan ekanda aka? Zashta qilingan. Qancha ko'taradi endi bu? 10 tonna ko'taraveradi. 10 tonna siqqan olar ekanda bo'lmasa aka? Yuklashga qarab 10 tonna o'rtacha hisobda. Bo'lmasa 7 tonna, 8 tonna normali haydaveradi. Şimdi şaharda, bu kışlağlarda yürgenin çakkarroğ. Nimalarga nispeten de mahşuman. Bu oldu telefon numarayız aki? 94'lik. 134. 69. 69. 69. 69. 2-69. Kayırdık aki bu? Koştu girmem, bas altınlik. Koştu girmem, yani Kokon'da bu ha? Kokon'da, bol orada. Bartirgan kelish orası? Yok, fakat ne? Kaç yakı kilişti özü bozor aki bunu? 26.000 nar kilişti, satkeniz yok. 26'ya koşuladı ha? İkide 150 tane ya, 280 kilometre yürüyordu. Bana. Bir son pul sarılamaydı o günden ki. Tayyar koyul gene kendine. Yılı 15. Senci ekeler, Zavatskoy metan, balonları yakışı eken, motor karabkaları yakışı eken. Kaç yürüyen maşına? 660 mi yürüyen, çihulları bu gene ekeler. Bana. Biz kendisi nereye bunlar ha? Bunlar da yok. Orunu var ekan lekin. Mana. Mana. Isuzu Zavodskoy Senji ekan. Metallari ham. Endi zashta qilib chiroyli qo'yilgan endi qizmaydi. Evet, bir yok, raskot bir yok. Kaç soru yapıyoruz Zeki bunu? 35. Kemi var? Var. Niçin bu kılıçta Zeki, bozor? 31 ham bo'ldi. 30 pasida ham bo'ldi, ha? Yo'q. 30 pasiga tushmadimi? Yo'q. Bo'ldi, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Yo'q. Metanda qancha yuradi aka? 350. 350 kiradi. Bo'l, telefon nomeringiz? 91. 91lik. 153. 153. 53. 53. 54 raqamlarga chiqishaveradi. Qayerda aka? Qo'qonda aka. Dokumentda muammo yo'q. Motor, korobka, hadovoy, zadimiz joyda aka. Joyda, o'zimi nomimda. Xo'p. 5 tonna da endi ha. Mana mashinalar akalar. Mana. Ko'ringlar. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Qo'qon mashina bozoridamiz. Isuzu so'ragan akalarimiz bo'lsa, Senjisidan, yasalganidan, hammasidan bir mashina chop yaqib keldim. Agar ma'qul kelsa, qaysi bir ma'qul kelsa, o'shanga bemalol telefon qilib, ma'qul kelganiga aloqa qilsalaring bo'ladi. Naqd pulga ozmoz yetmaganini kelishtirib beraman deganlar ham chiqib qolyapti. Borini ruxsat berganlarini olib sizlarga ko'rsatib o'tdik. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar akalar. 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtobus so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana Isuzu avtobusidan ham ko'rsatib boramiz. Tepasida metallari bor edan, eshigini ochib qo'ysa o'tirib ta eshigini. Mana ko'rinishlar. Tashqi ko'rinish shu akalar. Balonlari mana. Allah'ın yaxshi. Mana. Bizga afsona tibi aka. Ha. Mana. Ko'rinishlari. Ya bismillah rahmonirrahim. Mana chixullar qilingan ekan sidinalarni. Mana ko'ringlar. Kamchiligi u mashinada. Ha, bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Sizimiz charchamay? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimi aka? Charchamay? Vaqti ketib qolamanda. Kechasi turamiz. O'zingiz yaxshimi? Bo'ldi, ha, ha. Nech pul endi bu? 11200. 11200. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? 11000 qilyapti. 11000 qildimi shu? Bermadingizmi? Yo'q. Nech pul endi? Nech pul?
Ne iş biliyorsun? 11.200. 200 dolar verse kim verir ona sekende ha? 11.200 olsun. 200 dolar bir şey yaptırırsın. Telefon numara. 88 lik. 159. 42. 42 qayerdagi mashina? Sariqo'rg'on. Sariqo'rg'ondagi. Yo'l ya, yo'nalishi bor ha. Qatnayapmi? Yo'q, qatnaga. Qatnaga chasniyapmi? Ha, bo'ldi.